Assalomu alaykum, hurmatli Alobod akademiyasining kuzatuvchilari. 2024-yil uchun namuna asosida berilgan savollar tahlilini boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birgalikda 4-chi va 5-chi variantlarni ko'rib o'tamiz. Dastlabki savol. Birinchi savolda biz artikl qo'yishimiz kerak. Amerika adabiyoti deyilyapti. Ya'ni offset period, o'sha davrning Amerika adabiyoti. Otni 100% aniqlashtirib kelmoqda, ya'ni qaysi davr adabiyotligi ma'lum. Shunga ko'ra artikldan aniq artiklni tanlaymiz. Keyingisi esa o'rta asrlar Angliya adabiyoti. Bu ham aniqlikka ega bo'lganligi uchun har ikkala tarafga Z aniq artiklni qo'yishimiz kerak. To'g'ri javobi C variant bo'ladi. Qolgan variantlar to'g'ri kelmaydi. Ikkinchi savolda biz avvalgi safarlar ham aytganmiz. Ifli qismda would, have, feel 3 tursa, ifdan keyin keladigan gap har doim past perfect zamonda bo'lishi kerak. Bunda to'g'ri javob A variant bo'ladi. Hadn't lost to'g'ri. Men agar telefonimni yo'qotmaganimda edi, yangisini sotib olmagan bo'lardim. Ya'ni formula bo'yicha ketyapti. Yana bir bor takrorlab o'taman. Fdan keyin hozirgi zamon, hozirgi zamon, fdan keyin hozirgi zamon, kelasi zamon, fdan keyin o'tgan, tugallangan zamon would have feel 3 va nima qoldi? Ha, if o'tgan zamon va would feel 1 shakli kelishi kerak. O'z 4 ta shakl bor, boshqalari kelmaydi. Hozirgi vaqtda tushayotgan testlar juda ham sodda. Mana shu formulalar yodlab olsangiz bo'ldi, hech qanday muammo bo'lmaydi. Uchinchi savolda bu yerda herself bilan by herself bor ekan. Ikkalasining bir-biridan farqi herself o'zi degani, by herself yolg'iz holatda, ya'ni yolg'iz o'zini degan ma'noni beradi. Marini yolg'iz o'zini tashlab ketsak yaxshiroq bo'ladi. U ishlashga e'tibor, diqqatini qaratyapti degan ma'noda bo'lsa, yolg'iz o'zi ma'nosida D variantni olamiz. By herself. Herself esa o'zi degani. Bu yerda ma'no jihatdan to'g'ri kelmaydi. 4-chi savol. Mehruzani bosh og'riyapti, u kravatda yotibdi. Shuning uchun Lucy hozirda Lucyga ishini qildirayapti degan ma'noda bo'lsa, yodda saqlab qoling, orttirma nisbatni ingliz tilida yasaydigan 3 ta so'z bor. Have bor, get bor, make bor. Have bilan make'dan keyin agar jonli shaxs kelsa, fe'lning birinchi formasi keladi. Get bo'lsa jonli shaxsdan keyin to fe'l bir kelishi kerak. Jonsiz predmetlar bo'lsa, bunda fe'lning 3-chi formasi ishlatilishi shart. Ya'ni masalan, xo'p, have hair cut degan, sochini kestirdi degani, mana shu yerda cut fe'lning 3-chi formasi. Lucy sochini oldirdi bo'lsa, yo'q, buni aytmaylik, o'zgarib ketadi. Have Lucy right bo'lsa, Lucyga yozdirdi bo'ladi. Have exercise written bo'lsa, mashqni yozdirdi bo'ladi. Jonsizlarga fe'l 3, jonlilarga fe'l 1 va to fe'l 1. Get bo'lsa to fe'l 1, have bilan make bo'lsa fe'l 1ning o'zi. Testda esa have bor, havedan keyin Lucy jonli ot, bizga demak fe'l 1 kerak. To'g'ri javob D variant bo'ladi. 5-chi savol. E'tiborli bo'ling, expected degan so'z kelsa har doim undan oldin zen bo'lishi shart. Qiyosiy sifat olinadigan, qiyosiy sifat talab qiladigan maxsus birikma bu. Ya'ni zen expected degan narsa qotib qolgan. Endi sifatni birlik ko'plik shakliga qaraymiz. Agar sifat bir bo'g'inli bo'lsa, er qo'shimchasini qo'shasiz, bir bo'g'indan oshiq bo'lsa, more qo'shasiz. Easy'ga qarasak, bo'g'in 1, shunga ko'ra A variantni olamiz. Easier zen. B variant, C variantlar xato. Chunki zen yo'q. O'zi expectedga qarab zenni tanlasak bo'ldi, boshqa narsa o'ylab o'tirishga esa hojat yo'q. 6-chi savol. Yodda tursin, agar ikkita gapning boshi ochiq bo'lib, nuqtalar qo'yilgan bo'lsa, sifatni qaysi shaklini qo'yasan desa, har doim aniq artikli bilan birgalikda qiyosiy sifatni ishlating. Ya'ni B javobdagidek, the higher the louder. Z qiyosiy, Z qiyosiy har doim gapning boshida ishlatiladi. Sifat darajalariga doir savolda gapning boshi ochiq bo'lsa, Z qiyosiy shakli tanlanadi. 7-chi savol.
Yettinchi savolda noto'g'ri berilgan jumlani topishimiz kerak. Noto'g'ri berilgan so'zni. Demak, consul birinchi so'z ekan. Birlikda aims fil birlikda. Demak, grammatik tomonlama qurilishi to'g'ri. Birlik ot, birlik fil. Aims'dan keyin erudating fe'lga ing qo'shilgan. Aslida esa aim'dan keyin to fe'l bir kelish kerak. Demak, ikki hozircha xato. D variantni ola turamiz. 3-chi savol. Who'dan keyin fit ko'plikda kelgan. Fitning ko'plikda kelishligi who'dan oldingi otga bog'liq. Demak, people ko'plikda, fe'l ham ko'plikda. Grammatik qurilma to'g'ri. 4-chisida for predlogi bor. Fordan oldin responsible ning kelishi esa to'g'ri. Demak, bitta noto'g'ri javob bu. 2-chisi irredacting xato. Aim'dan keyin to fe'l bir kelishi kerak. 8-chi savol. Ingliz tilida together with, along with, accompanied by, as well degan so'zlar bor. Agar mana shu so'zlar bilan birgalikda ikki ot kelsa, ya'ni ikki otni bog'lashga xizmat qilsa, yodda tutingki, together with, along with, accompanied by, as well as'lar bilan kelgan otga emas, ulardan oldingisiga qarab fe'l tanlaysiz. Bu yerda arab mamlakatlariga qarab fe'l olmaymiz. Biz Misr degan so'ziga qarab fe'l olishimiz kerak mana shu o'rinda. Egypt bor. Together with'dan keyingisi muhim emas, together with'dan oldingisi muhim. Egypt birlik, birlikka nisbatan o'zi bitta is. To'g'ri javob D variantidir. Yoki fe'lning birlik ko'plik shaklini ajrata olmay qolsangiz, ya'ni masalan, otni ko'rdingiz-ku, otni birlikmi, ko'plikmi farqiga bormaysiz, shu holatda bitta usul bor. 3 ta ko'plik kelgan javob 100% xato bo'ladi, bitta birlik kelgan javob to'g'ri bo'ladi. Yoki 3 ta birlik bor bo'lgan javob xato bo'ladi, bitta ko'plik bor bo'lgan javob to'g'ri bo'ladi. Agar tarjimasini bilmasak, ajrata olmasak farqiga borib. 9-chi savol. Noise ot, otdan oldin noise'dan keyingi qismda z bor. Demak, z'dan oldin keladigan so'zlar bor. Yo so kelish kerak, yoki such kelish kerak. Demak, to kelmaydi, d ketdi, avtomatik xato. So bilan such qolyapti. Ana shu o'rinda bir narsaga e'tibor berishimiz kerak. So'dan keyin sifat bilan ravish keladi, such'dan keyin ot keladi. Lekin bu ikki so'zdan keyin almoshlarning ishlatilishi bor. Match bor, many bor, a lot bor, shunaqa birikmalarning kelishi bor. So matchning kelishi to'g'ri, so manyning kelishi to'g'ri, so such a lotning kelishi to'g'ri. Ana endi e'tibor beramiz. Manydan keyin ko'plik yot. Noise shovqin. Shovqin mos tushmaydi bu yerga ko'plikka. C variant ketdi. A lotdan keyin of bo'lmasa ot ishlatilmaydi. B variant ham ketdi. To'g'ri javob A variant qoladi. Matchdan keyin sanalmaydi degan ot. So'dan keyin esa Z kelgan. 10-chisi, predloglardan keyin ikki xil almosh keladi. Yo egalik almosh kelish kerak, yoki to'ldiruvchi almosh kelish kerak. To'ldiruvchi almoshlar qaysi? Me, you, him, her, us, them. Bular to'ldiruvchi almoshlar. Egalik almoshlari qaysi? Yo'q, adashib ketdik. Egalik kelmas ekan predlogdan keyin. Predlog degan ma'no shu asosan. Bu yerda endi biz to'ldiruvchi almosh aniqlab olishimiz kerak. Yuqorida aytdik, me, you, him, her, it, us, them. Shular bormi birontasi? Bitta sada bor. Qolgan javoblar 100% xato. 11. Look forward to degan birikma bor. Look forward to dan keyin har doim fe'lning ing formasi keladi. To'g'ri javob B variant. 12-chi savol. Ifli gap, ya'ni would have fe'li uchun kelibdi. Demak, biz o'tgan tugallangan zamonni olamiz. Ya'ni had fe'l uchun formani tanlashimiz kerak. To'g'ri javob D variant bo'ladi. Bu yodlanayotgan formulalar. Yodlab olsangiz, testingiz nima deydi? Bexato chiqishiga 100% kafolati bor. Remind'dan keyin to fe'l bir kelishi kerak, not bor. Demak, not to fe'l bir keladi. Not to fe'l bir varianti bitta sada bor. 14 xaritalar bilan ishlash ekan.
Avtobus bekati qayerda deb so'radi. Birinchisi, maktab ko'chadan yuring. Xo'p, mana bu yerda maktab ko'cha bor, School Road supermarket tepasida ko'rgan bo'lsak, videoning sifati yuqori darajada kanalga tashlanadi. Faqat siz YouTube sozlamalaridan video sifatini oshirib olsangiz bo'lgani. Ya'ni o'sha nima deydi, 144, 360, 480 degan formatlar bor-ku, o'sha 1080 format HD formatda tashlanadi har bir video. Maktab ko'cha bo'ylab yuring. Tuzunors shimolga degan shimol tepa tarafga ketyapmiz. Men maktab ko'cha bo'ylab supermarketdan o'tdik. H shaklidan, H yozuvidan o'tdik. Ana endi keyingisi. Past school debdi. Maktabdan ham o'ting debdi. Maktab bor mana chap qo'l, o'ng qo'l tarafda. Maktabdan ham o'tdik va ko'chaning oxirida debdi. Ko'chaning oxirida maktabdan keyin F yozuvi bor. Demak, F yozuvini variantdan emas. Demak, to'g'ri javob D varianti ekan. Galdagi savol sozet. Yuqorida aytdik, sozetni orasiga sifat yoki ravish joylash kerak, sozetni orasiga esa ot joylash kerak. Bu yerda sozet bizdan sifat yoki ravishni talab qilyapti. Sifat yoki ravishligini aniqlash uchun so'dan oldingi fe'lga qaraymiz. Fe'lga qaradik. Demak, was, to be. To be'dan keyin har doim sifat keladi va to be bilan almashtirsa bo'ladigan fe'llardan keyin ham sifat keladi. Bu linking verbs deyiladi. Buni qoidasiga hozir to'xtalib o'tiramiz. Ana endi sifatlar bor bu yerda. A variant va D variant. Excited ham sifat, exciting ham sifat. Endi biz otga qaraymiz. Book jonsiz bo'lganligi uchun biz sifatga ed qo'shilgan shaklni olishimiz kerak. Bu yerda to'g'ri javob bitta A variant qoladi. D variant olarlarki, inson bo'lsagina ishlatilishi mumkin. 16-da yodda tursin, nisbiy olmoshlarni tanlashda har ikkala taraf ot bo'lsa, whose ishlatiladi. Yana bir bor aytaman. Ikkita ot birikib kelib o'rtaga nisbiy olmosh qo'yilishi kerak bo'lsa, 100% whose ishlatiladi. To'g'ri javob B variant bo'ladi. Who bo'lishi uchun ega fe'l kerak, whom bo'lishi uchun ega fe'l kerak va to'ldiruvchi olmosh bilan almashtirsa bo'ladigan bo'lishi kerak. What kelishi uchun esa faqat tarjima o'xshashi kerak. 17. Yet degan so'z bor. Yetdan oldin har doim hozirgi tugallangan zamon ishlatiladi. Ya'ni has fe'li forma ishlatilishi kerak. To'g'ri javob B variant bo'ladi. Yet borligi uchun va gap inkorda bo'lishi shart. 18. If dan keyin present simple kelibdi, mana shundan keyin ikkita qoida bor. Yo present simple kelishi kerak yoki future simple kelishi kerak. Present simple yo'qmi variantlar orasida to'g'ri future simpleni olamiz. To'g'ri javobi B variant bo'ladi. Bizga matnlar kerak emas. Matnni so'z bilsangiz o'zingiz chiqarib olaverasiz. Ana endi 5-chi variantga o'tamiz. 5-chi variantda savolga qarang. So bor. Ko'rdi degan so'zdan keyin agar jonli shaxs kelsa, ikkita fe'l shakli ishlatiladi. Yo fe'l ing kelishi kerak yoki fe'lning o'zi kelishi kerak. Ya'ni fe'l bir forma kelishi kerak. Agar fe'l bir forma bo'lsa, ish harakatning muddati qisqa bo'ladi. Fe'l ing bo'lsa esa ish harakatning muddati davomli bo'ladi. Bu yerda esa ikki xil shakl bo'lsa, fe'l bir bilan fe'l ing ni tanlash degan joy yo'q ekan. Bu yerda faqat fe'l bir bor. Biz o'ylab o'tirmayapsiz, siz olamiz. Ikkinchi savol. As istorasiga sifat yoki ravish joylashadi. Sifat yoki ravishligini bilish uchun fe'lga qaraymiz. Run to be'ga aloqasi bo'lmagan harakatni bildiruvchi fe'l ravish kelishi kerak. Ana endi ravish bu yerda fastni o'zi ekan, faqat yodda tursin, fast shunday so'zki, u ham sifat, ham ravish. Unga ly qo'shilmaydi. To'g'ri javob B variant. 3-chi savol. No sooner'dan keyin had fe'l uch kelish kerak va zen kelish kerak. Bu birikma formula. To'g'ri javob A variant bo'ladi. Yana bir marta aytaman. No sooner had ega fe'l 3 va zen ega fe'l ega kesim ketadi bu yog'iga yana. Qolgan formulalar to'g'ri kelmaydi. 4-chi savolda Tommy bugun shu ishni bajarmadi, ya'ni soqol olmadi. Chunki shoshayotgan edi. Bog'lovchilarni qo'yishda asosan tarjima bilan ishlaymiz. Tarjimasiz bog'lovchilarni ishlab bo'lmaydi. A variantda esa A variantni qo'ysak, Tommy soqol olmadi, shuning uchun u shoshdi. To'g'ri kelmaydi. B variantda shoshayotgan vaqti soqol olmadi, umuman to'g'ri kelmaydi. Ma'noni bermaydi, o'sha ma'noni chiqarib bera olmaydi. Grammatik tomonlama keladigan bo'lsak,
Grammatikasi to'g'ri, faqat ma'nosi qisman mos emas. Esonesi esa o'tgan zamonlarni bog'lashda adashmasam kelmaydi. Bu yerda faqat sabab izohlanyapti. Soqol olmadi chunki shoshayotgandi. 5-si. Provided'dan keyin har doim with keladi. Eslab qolamiz. 6-si. Prevent'dan keyin har doim from keladi. B variant. 7-si. 7-si xato yozilgan narsani topishimiz kerak. Bu yerda 1-si sickness glasses kelibdi. Yupqa ko'zoynaklar. Keyingisida proper bor. Bu yerda take proper care of to'g'ri. Ya'ni to'g'ri parvarish. Grammatik tomonlama xatosi yo'q. Eyesight ham to'g'ri, ya'ni ko'zning ravshanligi va when I was young to'g'ri ishlatilgan. Faqat sickness glasses xato bu yerda. Ya'ni sickness so'zini glasses so'zi bilan birga kelishi xato to'g'rirog'i. 8-chi savol. Forli nima deydi? Kalit so'z ikkita zamonda keladi. Yo tugallangan zamonda kelish kerak yoki oddiy zamonda kelish kerak. Oddiy zamondan faqat past simple'da keladi. Keyin for tugallangan zamonlarda have fe'li bilan had fe'li shaklida kelishi mumkin, faqat ma'noda farqi bor. Agar for bo'lsa, ish harakat 100% tugatilgan va qaytib bajarilmasa, past simple. Agar ish harakat hali ham bo'layotgan bo'lsa, have yoki had fe'li ishlatiladi. Bu yerda firavnlar davri tugab o'tib ketib bo'lgan. Shunga ko'ra biz past simple ni olamiz. To'g'ri javob D variant bo'ladi. Bu yerda 4000 of year'ga qarab had been rolled yoki head rolling ni qo'yib qo'ymang, chunki bu na bir grammatik tomonlama to'g'ri keladi, na bir ma'no jihatdan to'g'ri keladi. Firavnlar boshqarilmagan, firavnlar Misrni boshqargan A variantda. B variant esa headdan keyin fe'l uchun fe'l ing'ini kelishi xato. 9-chi savol. 9-chi savolda jonli shaxsga har doim edi. Adashib ketmadigan. Yuqorida adashib ketdik shekilda to'xtanglar. The book is exciting bo'la. Ha, endi e'tiborni hozir topamiz. The book was exciting. Mana shu yerda yanglishib ketgan bo'lishimiz kerak. 15-chi savolda jonsizlarga e fe'l ing ishlatilishi kerak. Deb to'xtang. Xo'p, I'm interested in bo'lsa to'g'ri. Jonsizlarga fe'l ing ishlatilishi kerak, jonlilarga esa it ishlatilishi kerak. Mana shu o'rinda nechinchi savol edi? 9. Bu yerda I am ga excited ni qo'yamiz. Yuqorida aytganimda xato qildim yoki yo'q bilmayman. Shu o'rinda to'g'ri bo'lib ketishlikni maqbul deb bildim. 10-chi savol. 28 daraja bu harorat bo'ladi, temperature bo'ladi. 11-chi savol. Veridan keyin har doim few bilan little ishlatiladi. E shakl, ya'ni noaniq artikl bilan kelgan shaklni ishlatmaysiz. Bu yerda bitta o'zi javob bor, few bor. Boshqa variant to'g'ri kelmaydi. Much bilan sanalmaydigan kelish kerak, very a lot of bilan kelmaydi, a few ni ishlatish esa xato. 12-chi savolda parafraza qilishimiz kerak. U 3 soatlik dam olishga qaror qildi. Mana shu o'rinda numeral degan qoida bor. Yodlab qoling, sonlardan keyin ot kelsa ko'plikda keladi. Sondan oldin artikl bo'lsa, son bilan otni orasiga chiziqcha qo'yiladi-yu, otga ko'plik qo'shimchasi qo'shilmaydi. A variantda artikl bor, lekin three bilan hourni orasiga chiziqcha qo'yilmagan. Xato. B variantda artikl bor, son bilan otni orasiga chiziqcha qo'yilgan, lekin s ortiqcha, ko'plik qo'shimchasi ortiqcha. B variant xato. C variant artikl bor, son bilan otni orasiga chiziqcha qo'yilgan, to'g'ri. D variant son bilan otni orasiga chiziqcha qo'yilgan, lekin s qo'shilgan. S qo'shilishi xato. 13. Would rather'dan keyin ega kelsa past simple keladi. To'g'ri javob A variant. 14. Insist'dan keyin on kelishi kerak. A variant. 15. Girl bilan grandfather bor. Ikkita ot. Who's keladi? O'ylab o'tirmaymiz. C variant. 16.
Bazi tanımdan kim? Past simple. Ondan kim? Head feel üç geliş gerek. S variant da var, D variant da var. Çipteler, macul bunu genlik üçün. Biz head, been, feel üçünü alalımız. Doğru cevap S variant. 17. savol. Fast'dan aldın. Such z ya ki so z birikmesi gelse, biz aytik such z ot bilen geliş gerek. So z sıfat raviş bilen geliş gerek. Fast, raviş. Raviş bunu genlik üçün so z'ni alalımız. Doğru cevap D variant. 18. Men supermarketga bormoqchiman. Biroz ovqat sotib olish uchun to'g'ri javob A variant buy bo'ladi. Qani ko'raylik, keyingi variantni ko'rishga vaqtimiz yetarmikan? 21-27 vaqtimiz bor demak. Xo'p. 6-chi variant. Celebrities, mashhurlar. Mashhurlar tez-tez London restoranlarida nuqta nuqta ko'radi, ko'riladi degan variantlar bor ekan. Biz mashhurlarni uchratish mumkin deb belgilashimiz kerak. Ya'ni mashhurlar o'zini o'zida ko'rmaydi, ya'ni boshqalar tomonidan ko'rilishini hisobiga MSR fe'l uch variantini tanlaymiz. Present simple passive bo'ladi. To'g'ri javob xo'p. S variant bilan D variantda bor, lekin often'ga e'tibor beramiz. Often ravish so'z, ravish so'zining gapdagi o'rni har doim to'bidan keyin bo'ladi. D variant to'g'ri. Ikkinchi savol. Can you tell me he left the meeting so early? Menga ayta olasizmi? Nuqta nuqta. U nega bunchalik majlisni tark etdi? Endi qo'yishimiz kerak. Majlisni qayerga tark etdi? To'g'ri kelmaydi. To'g'ri javob o'zi B variant bo'ladi. U nima uchun majlisdan bunchalik erta chiqib ketganligini ayta olasizmi? B variant to'g'ri. Bu asosan tarjima bilan chiqadi. 3-chi savol. Keep an eye out for pedestrians. Ha. Keep an eye out for degani ning guvohi bo'lmoq. Mana shu so'zdan keyin ham jonli ot kelsa, ya'ni kishini bildiruvchi so'z kelsa, bu yerda pedestrians menimcha yo'lovchi bo'lishi kerak. Yo'lovchilar jonli shaxs bo'lganligi uchun yoki fe'l ing yoki fe'l bir ishlatilishi kerak. Bu yerda xo'p. A variant tursin, B variant tursin, C variant, D variant ketdi. Endi shahar haydovchilari yo'lovchilarga ko'z-quloq bo'lishlari kerak. Nimada? Ko'chani kesib o'tishlarida. To'g'ri javob B variant bo'ladi. Crossing, ya'ni kesib o'tayotganligini ko'rgan vaqti. Ish-harakatning davomiyligi bor bunda. 4-savol. 4-savolda nima degan? Xo'p, report qilishimiz kerak. Reportda birinchi muallif gap qismi egasi muallif gap qismiga qaraymiz. Ask'dan keyin kelgan what did degan birikma undan keyin kelish kerak va what'dan keyin gapning zamoni, gapning qolipi darak gap formaga o'tish kerak. Xo'p, bu yerda A variantga qaraymiz. Asked to'g'ri. Demak, asked zamon joyida turibdi, past simple. What'dan keyin darak formaga o'tibdi, tura tursin. B variantda what did you learn kelishi to'g'ridan to'g'ri xato. Chunki report qilinishda so'roq gapni oldin yozish grammatik tomonlama xato bo'ladi. C variantda asked o'tgan zamon, what'dan keyin gapning shakli so'roq gap qolipida qolib ketgan. Boz ustiga will bor. Will borligi uchun xato. D variantda asked bor, o'tgan zamon, they learn bor, hozirgi zamon moslashmaydi. To'g'ri javob bitta A variant bo'ladi. Asked o'tgan zamon gapning shakli what'dan keyin darakka o'tdi va bitta zamon ortga surildi. 5-savol. Bunda anybody somebody'ga doir savollarni ishlashda tarjima muhim rol o'ynaydi. Men konsertni o'tkazib yubordim, chunki bu haqida menga nuqta nuqta hech kim aytmadi bo'lishi kerak. To'g'ri javob C variant bo'ladi. 6-sida yana reported speech gaplarni report qilishimiz kerak. Say itda
zamon o'zgarmadi, ya'ni zamon past simple qolipida qoldi. Demak, I am very busy'ni o'zgartiraman. Birinchi navbatda I he'ga o'zgarish kerak. Har bitta variantda he bor. Demak, A'dan D'gacha hozircha to'g'ri. Endi M'ni bitta zamon ortga suraman. Sursam was'ga aylanadi. B variantisi variant chiqib ketdi. Today'ni ZD'ga almashtiraman. To'g'ri javob bitta D variant qoladi. Following D'si tomorrow'ning report qilingan shakli. 7-chi savol. Zen bor har doim qiyosiy bo'ladi. Bu taller. Qiyosining belgisi er yoki more. 8. Variantlarga bir qarab olaylik, nima ekan? Variantlarni nima deylardi? Bog'lovchi so'z qo'yish kerak ekan. Endi tarjima qilamiz. Bog'lovchilarni qo'yish tarjima muhim. Ishchilar davomli ravishda ish mahoratlarini oshirib borishlari kerak. Nuqta nuqta. Ular shaxsiy potensialiga to'la to'kis erishadi. Ana endi qo'yishimiz kerak. So'zet natijada degani, b inkis mabodo degani, otherwise aks holda degani, in order to dan keyin ega fe'l kelmaydi. Grammatik xato. Aslida maqsadda degani. Bu yerda ishchilar o'z ish mahoratlarini oshirib borishlari kerak, natijada to'la to'kis shaxsiy potensialga erishadi bo'ladi. Variantlarda ma'no jihatdan to'g'ri javob A variant. 9-chi savol. Buvim biznikiga tashrif buyuradi, u men uchun sovg'a oladi. Bu yerda bitta javob bor. D variant. Qachonki buvim biznikiga kelsa yoki har qachon buvim biznikiga kelar ekan, men uchun sovg'a sotib olib keladi. Bu D variant bo'ladi. Ya'ni ish harakatining davomiyligi va qayta-qayta bajarilishligi bor. O'zi bitta whenever bilan yana nimadir edi-da. Esa ko'rinda. Whenever every time. Ha. Mana shu ikkita bog'lovchi so'zdan keyin yo past simple kelishi kerak yoki present simple kelishi kerak. Ya'ni ish harakatining qayta va qayta davomli bo'lishligini ifodalaydi. 10-chisi. By chance bo'ladi. Tasodifan degani birikma. Buni yodlab qolish kerak. I like this one and I need hope. Yoddan chiqdi-da. Another one mi-da? Yoki other one. So I can give one to my friend too. Men do'stimga ham birini bera olaman. Ha, bu yerda ko'plik nazarda tutilyapti. Men bunisini yoqtirdim va menga boshqa biri kerak. Shuning uchun men do'stimga ham birini bera olaman bo'lsa, another one, other one. Bu yerda ikkidan ziyod narsa nazarda tutilganligi uchun shuni bilmadik, taxmin qilamiz. Agar bilsangiz yozib yuboring, o'zimiz uchun ham foyda, yodda saqlab qolamiz. Takrorlamaganimiz pand beryapti. Ishlatmay qo'yganimizga ancha bo'libdi ekan. I need another one dollars, C variant. Menga boshqa biri kerak. Other one'dan keyin ikkilandik. Mana shu C variant bo'ladi. Taxminimizcha 100% to'g'riligiga kafolat bera olmayman. 12. Apologized for missing their dinner party. Gap darak shaklida. Darak shaklida bo'lsa, so yordamchi fe'l ega kelish kerak yoki ega yordamchi fe'l to kelish kerak. To'g'ri javob o'zi bitta A variant bilan C variant bor. Endi qarang. Mana shu o'rinda birlamchi, ikkilamchisiga e'tibor beramiz. So did we bo'lgan javob 100% to'g'ri. C da ham we had degan yo'q, we had da had ortiqcha ekan. To'g'ri javob A variant bo'ladi. Agar ikkalasini ham we did do bo'lib turganda qaysi birini olardi desangiz, yodingizda tutingki, so bilan kelganligi har doim birinchi tanlanadi. So bo'lmasa keyin yana to olinadi. V'dan keyin will kelibdi, demak if'dan keyin present simple kelish kerak. V'dan keyin fe'lga is qo'shilmaydi. Ko'plik shaklidagi fe'lni olamiz, chunki V ko'plik, fe'l ham ko'plik bo'lishi kerak. To'g'ri javob B variant bo'ladi.
14. Tu bor, tu bilan keladigan modal o'zi bitta. A variantda bor u ham. Boshqalar to'g'ri kelmaydi. 15. Advice'dan oldin sanalmaydigan ot sam keladi. Enini ishlatsak inkor gapda kelishi kerak, darakda emas. 16. Ha, 15'te aytib ketaylik, Elising bilan Samsung'dan keyin ot kelmaydi. 16'da haven't heard bo'libdi. Since'dan keyin kelgan qism ergash gap bo'ladi. Haven't heard bosh gap. Bosh gapga qarab biz tas so'roq gap olishimiz kerak. Have'ni hisobidan olsak, inkorni darak, darakni inkor qilamiz. To'g'ri javob severant have you bo'ladi. 17. Do fe'l bir kelgan. U meni nazar pisand qilmadi. Men nima qilishim kerak? Bu yerda xo'p. D variant to'g'ri kelmaydi. Men nima qilishga majburman? Bo'lmaydi. What would I do mi? What I need do. Xo'p. What should I do? Men nima qilishim kerak? Menimcha maslahat so'rayapti. Bunda to'g'ri javob C bo'lishi kerak. Men nima qilishim kerak? U meni nazar pisand qilmadi. Menimcha modallarga doir savol. Bu to'g'ri javob C variant bo'ladi. 18. When'dan keyin past simple kelibdi, said kelibdi. Hop. Aytdiki, hop, had given the dog a bath, so she asked me to phone back later. When'dan keyin past simple, so'zi past simple, past simple'dan keyin past perfect olamiz. Doğru cevabını A variant kılamız. Hop, she had given the dog, yani küçüğüge vanna kıldırırganını aytti. Birinci vanna kıldırırgan, keyin aytgan. Mano cihattan A variant bo'ladi. Demek biz ilk cevapta ikkilendik. 17. savolda. 17. savol bilan keyin other one, another one. Öz fikirlərinizi uzaqda yazıp qaldırışınız mümkün. Bir gələkdə yana oylaşıb görəmiz. Şuna qılıb, bugünkü təhlilimiz öz nəhayəsinə yetdi. Demək, sizlər bilən bir gələkdə birinci variantdan ta 6-cı variant keçə 2024-cü il üçün nəmin əsasında verilgən savallarını görüb çıxdıq. Əgər savallar yüzəsindən qandaydır bir şikayətiniz, ya ki, kəmçilik topgan bulsanız, izohlarda bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Biz tanqidga to'g'ri nazarda qaraymiz va aybimiz bo'lsa to'g'irlashga harakat qilamiz. Zero hech bir inson nuqsondan xoli emas. Insonki unutadi, adashadi. Adashgan bo'lsak, unutib qayerdadir xato qilgan bo'lsak, aytib qo'yingki, shu xato takror bo'lmasin. Agar ushbu videolar sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like tugmachasini bosishni unutmang. Bu narsa YouTube algoritmlariga muvofiq. Siz senga, tengdoshlaringizga yoki ma'lumot axtarib yurganlarga, o'rganmoqchi bo'lganlarga nima deydi? Topilishi oson bo'lsin uchun. Agar qayerdadir qandaydir bir o'zimiz bilib bilmay kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsak, oldindan uzr so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi safar testlarda ko'rishguncha xayr.